Olmazor tumani Beruniy ko'chasida joylashgan bitta 308 sotixli hovli. Hozir bitta video obzorini qilib beramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Binoning kvadrati 230 kvadrat. Bu uyimiz shundoq orzu chorohasining yonida joylashgan. Hozir hovlini bitta kirurishdan boshlab video obzorini qilib beraman. Bu binoni ko'rayotgan joylar bu binoning vidi. Bu yerda zelona zonalar qilingan. Keyin bu yerda mashinamizni kirishi uchun joy. Bu yerda bemalol yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Keyin ko'rayotganingizdek darvozaxona katta, bemalol 3ta 4ta mashina qo'ysa bo'ladi. Yozgi kuchni qilish uchun bu yerda joy tashab ketilgan. Endi hozir bitta planirovka bilan tanishtirib o'taman sizlarni. Bu yerda mana zdaniyamizning ko'rinishi. Asosiy kirish mana bu yerda, hozir kirib tushuntirib o'taman. Binoga kirishimiz bilan bitta katta hol. Katta hol, ya'ni har kuni o'tiradigan joy, pasidemni. Keyin zinalarni tegiman stroyni shkaflar qilingan bu narsani qo'yib qo'yish uchun. Hovliga qaragan panoramali oynalar bor bu yerda. Keyin ham ko'rayotganingizdek oynalar ham eshik ham oyna ishlatsa bo'ladi buni. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta oshxona. Bu katta oshxona, oshxonamizni bu yerda jihozlari qo'yilganda ham ko'rayotganingizdek bemalol ovqatlanib o'tiradigan joyi bor. Undan tashqari, ya'ni hovlimiz ham bor. Bu yerda keyin domofonlar mana o'rnatilgan, panoramali vid, o'sha ham eshik ham oyna ochiladigan oynalar qo'yilgan. Bu yerda mana jihozlari mebel texnikasi, stiralka, gaz, pech, mikrovlnovka, xolodilnik hammasi qo'yilgan bu yerda. Keyin oshxonamizdan shunda o'tiriladigan bu yerda kladovaya komnata bor, ya'ni tuzlanma, shunga o'xshagan narsalarni qo'yib qo'yish uchun. Uyimiz yangi, hali odam yashalmagan, remontdan kelgan. Bu mana yana hovlimizga qaytdik. Keyin hovlimizdan keyingi xonaligi o'tiradi. Bu yerda mana bitta bizani zalimiz bu yerda. Bitta katta zal. Zal ham bemalol 2ta zonaga bo'lsa bo'ladi. Bitta stol qo'yilsa, bitta divanni zona qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda ko'rayotganingizdek panoramali oynalar bu yerda ham. Bitta katta zal. Remonti klassikski, akkuratni chiqqan, juda ham yo'lda ko'rayotganingizdek, yarki rang ishlatilgan, ko'zni charchatadigan ortiqcha narsa yo'q. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda bitta spanya, birinchi qavatimizda bitta spanyamiz joylashgan. Ota-onalar uchun. Bu spanyamizni oynalari orqa hovliga qaragan, bu yerda bitta kichkinagina orqa hovlimiz bor. Bu orqa hovlimizda ko'rayotganingizdek quyosh tushadi, havo aylanib, proveterich qilsa bo'ladi xonani. Keyin bu yerda sushilka qilib qo'ysa ham bo'ladi orqa hovlimizda kichkina. Keyin birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzel joylashgan, ko'rayotganingizdek bu ham keng dush vayasi, bu yerda bemalol mashinada kir yuvadigan mashina qo'yib yuborsa bo'ladi. Bu birinchi qavatimizdagi sanuzel. Endi hozir ikkinchi qavatni obzorini qilib beraman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan ham bitta hol yana. Bu holni bemalol bitta dam olib o'tiradigan xona qilib qo'ysa bo'ladi. Keyingi xonamiz bu bitta spanya, ikkinchi qavatdagi bitta katta spanyamiz. Bu spanyamizni o'zining ichida sanuzel bilan. Tumni o'zini sanuzel va dush vayalari bilan bu spanyamizdan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda yana bitta spanya.
Bu tarafga agar karavot qo'yiladigan bo'lsa, bu tarafda bemalol garderobni qorsa bo'ladi. Ko'rayotganingizda shunday bitta katta spanya bu ham. İkinci kavatımıza dedi, ikinci ispanya. Ve bu ikinci kavatımıza dedi, üçüncü ispanyamızı koyduk. Kırıkkenli de bunu kek, şimdi detski kalbimiz katı bu arada. İkinci kavatımıza da üçüncü ispanya ve bitti hol oldu. Birinci kavatımıza da olsa, bitta hol, bitta zal, bitta oshxona ve bitta spalla bo'ldi. Ko'rayotganingizda juda chiroyli chiqqan, hammangizga nasib qilsin. Bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini mana shu yerda yozib qo'yamiz. Ekranda bemalol telefon qilib, to'liq ma'lumotni yana joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.